Yanda quyidagi tengsizliklarni umumiy holda yechilishini ko'rib chiqamiz. Ya'ni umumiy holda biz formula olamiz. Ya'ni birlik aylana bunda ham birlik aylanadan foydalanamiz. Birinchi qilinadigan ish. O'ng tomonda mana b turibdi. B ixtiyoriy haqiqiy son. Y teng b to'g'ri chizig'ini o'tkazamiz. Mana bir joydan y teng b to'g'ri chizig'ini o'tkazaylik. Mana b. B musbat bo'lganda ham, manfiy bo'lganda ham, nol bo'lganda ham xuddi shu mulohaza yuritiladi. Bu to'g'ri chiziq mana bu urinmani mana bu nuqtada kesib o'tyapti. Bu nuqtani koordinatlar boshi bilan tutashtiramiz. Mana burchakni alfa bilan belgilaymiz. Alfani alfa bilan belgilaymiz. Bu to'g'ri chiziq AS yo'yini, ya'ni yarim aylanani ikkita qismga ajratyapti. Mana bu nuqtada. Bu nuqtani biz B bilan belgilaydik. İkide yoyga ajratyapti. A B yoy va B C yoy. İkinci kısımda yoyni ikinci iş. Yoyni tanlaymiz. Qaysi yoyni tanlaymiz? Tengsizlikka qaraymiz. Tangens X katta tomonda turibdi. B dan katta bo'lish kerak. Demak, B dan katta bo'lish kerak. Bunga mos keluvchi yoy mana bu yoy bo'ladi. Demak, B C yoy yechimga olib keluvchi yoy bo'lar ekan. B C yoyni tanlaymiz. Tanladik. Endi yechimni yozamiz. Yechimni yozish uchun B'ga mos keluvchi mana bu alfa burchagini quyidagi formula bilan topamiz. Alfa teng arc tangens B. O'ng tomonda B turibdi, arc tangens B. Xo'p, alfa burchagini topdik. C'ga mos keluvchi burchak deb bu B'ga mos keluvchi burchak, C'ga mos keluvchi burchak pi taqsim 2. Demak, yuqori yoyni yozayotganda, BC yoyini yozayotganda biz alfa va pi taqsim 2 dan foydalanamiz. Demak, alfadan katta, pi taqsim 2 dan kichik. Alfadan bu yerda tenglik belgisi bo'lsa, alfaning yonida tenglik belgisi bo'ladi. Pi taqsim 2 ning oldida har doim qat'iy tengsizlik bo'ladi. Chunki x pi taqsim 2 ga teng bo'lishi mumkin emas, tangens aniqlanmagan. Endi bu birinchi tengsizlikning barcha yechimlarini topish uchun ikkala tomoniga kapi qo'shamiz. Alfaning o'rniga bir vaqtning o'zida arc tangens b'ni yozamiz. Arc tangens b qo'shuv kapi kichik yoki teng x kichik pi taqsim 2 qo'shuv kapi k tegishli z ga butun sonlar to'plamiga. Shunday qilib birinchi tengsizlik yechildi. Uni javobi mana bu formula bilan topiladi. Ya'ni barcha mana bu oraliqlardan iborat ekan. Bunda k butun sonlar to'plami z ga tegishli. Xo'p, endi ikkinchisi, ikkinchi tengsizlikka o'tamiz. Qilinadigan ishlar tartibi xuddi shunday. Demak, y teng b to'g'ri chizig'ini o'tkazamiz. O'tkazdik. Mana bu nuqtani topamiz, koordinatlar boshidan tutashtiramiz. Bu holda mana bu AS yoy ikkita yoyga ajraladi. AB va BC yoylarga ajraldi. Endi tangens x kichik yoki teng b. Bu yerda dastlab yoyni tanlaymiz. Qaysi yoy bo'ladi? Tangens x b dan kichik, kichik tomonda turibdi. Kichik tomonda bo'lsa, unda quyi yoyni tanlaymiz. Ya'ni AB yoy yechimga olib keladi. Demak, BC ning o'rniga AB yoy deb yozamiz. Yozdik. Endi yechimni yozamiz. AB yoyga mos keluvchi burchakni yozamiz. Bunda A nuqtadan B nuqtagacha A nuqtaga mos keluvchi burchak minus pi taqsim 2. B'ga mos keluvchi burchak alfa, A nuqtaga mos keluvchi burchak minus pi taqsim 2. Demak, minus pi taqsim 2 dan minus pi taqsim 2 kichik x. Yana tenglik belgisi bo'lganligi uchun mana keyingisida tenglik belgisi bo'ladi. Kichik alfa. Endi bu tengsizlikning barcha yechimlarini topish uchun tengsizlikning chap va o'ng tomonlariga kapi qo'shamiz. Kapi yaqa ham qo'shuv kapi. K tegishli z ga. Ikkinchi tengsizlik ham yechildi. Uning uchun mana biz formula topdik. Yani faqat alfani o'rniga arc tangens b yozib qo'yamiz. Yani minus pi taqsim 2 qo'shuv kapi kichik x kichik yoki teng arc tangens b qo'shuv kapi k tegishli z. Shunday qilib tengsizlikning javobi barcha mana bu oraliqlardan iborat ekan. Bunda k butun sonlar to'plami z ga tegishli.